Assalomu alaykum, mani uzoqdagi yaqinlarim, musofirda yurgan jigargo'shalarim. Hammalaringiz sog' salomatmi? Ahli xonadonlaringiz tinchmi? Ilohim, sog' salomat bo'linglar. Bizlarni mana shu kunlarga yetkazgan Allohim Robbimga hamdu sanolar bo'lsin deymiz. Amin. Azizlarim, sizlarni yaqinlashib kelayotgan 2026-yil yangi yil bilan ahli xonadonimiz nomidan, o'zimni nomimdan shaxsan muborakbod etaman. Allohim mana shu yilga ushalmay qolgan orzu niyatlarimiz yangi yilda ijobat bo'lishini tilab qolaman. Yangi yilda ilohim ijobat bo'lsin-u, hammamizni murod maqsadimizga yetkazsin ilohim. Amin. Shu fursatdan foydalanib sizlarga yangi yilga yangicha orzu niyatlar, yangi yil yaxshi amallar, savobli ishlarga, fayzu barokotlarga va shodlik, quvonchlarga to'la yil bo'lib qolsin ilohim. Kelayotgan yangi yil hammani xonadoniga tinchlik, sog'lik, salomatlik, totuvlikni, iymon boyligini olib kelsin ilohim. Hamma murod maqsadiga yetsin inshaalloh. Azizlarim, yana bir bor yangi yilingiz muborak bo'lsin. Quvonch olib kelgin yangi yil. Bu gal seni uzoqroq kutdim. Yo'llaringga mushtoq ko'z tutdim. Ba'zan shodlikni ham unutdim. Quvonch olib kelgin yangi yil. Tunlaring ham charog'on bo'lsin. Har bir kuning farovon bo'lsin. Barcha quvnab sho'x shodon bo'lsin. Quvonch olib kelgin yangi yil. Hamma yoqqa sochib oppoq qor, yer yuzini etgin beg'ubor. Erishmagan orzularim bor, quvonch olib kelsin yangi yil. Eski yilda qolsin eski dard, olam ahli yayrasin xursand. Kutilmagan o'zingga monand quvonch olib kelgin yangi yil. Eski yildan mayliginam yo'q. Unda topdim ibrat va yutuq, bir kami yo'q, tugalli to'liq quvonch olib kelsin yangi yil. Yaqinlarim qaddi tog' bo'lsin, farzandlarim ko'ngli chog' bo'lsin, sog'inganlarim ham sog' bo'lsin, quvonch olib kelgin yangi yil. Aziz hamyurtlarim, yangi yil barchamizga omadli yil bo'lib qolsin. Bayram muborak bo'lsin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur.